Assalomu alaykum bolalar. Bugun sizlar bilan Granny o'yinini o'ynab chiqamiz. Qani xo'sh. Nima bu yerda endi nima qilamiz? O'zinglar videoni ko'rib bilib olasizlar. Qani xo'sh. Birinchi kun nimalarni qilarkanmiz? Qani ko'raylikchi. O'sha Granny boshladi. Eshiklarni ochishni boshlab oldilar. Qani tezroq bu yerdan chiqib ketishimiz kerak. Ana ochdik. Mendan oldingi odamlar bular Slendrinani qo'rchog'i. Uxlatib yuborish kerak Slendrinani. Ochib qo'yamiz. Ham bu yerni ham ochamiz. Ochdi, Granny xola keldi. Aytdim-ku Granny keladi deb. Yomon-da bu Granny yopilib qoldi. Qochishimiz kerak. Ko'rmasa bo'ldi. Granny xolamiz ketdi, kulib yubordi. O'zi bilan o'zi kuladi. Shunaqa qilig'i bor. Nimadirlar tashlab ketdi shekilli. Ana turibdi. Turibdi ana. Aytdim-ku mana. Yolg'onini tashlab ketmabdi bu. Haqiqiysini tashlabdi-yu. Haqiqiy tashlagan. Qaranglar. Men lo'q emasman, ko'raman-ku. To'xtanglar. Kim ko'rdi meni? Meni kim ko'rdi? Bola o'zi bilan o'zi nima qilyapti? Qanday ko'rdi meni? Voy, ko'zlari qizarib ketibdi bola. Qochishimiz kerak tezroq. Voy, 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 voy. Voy, kelyapti xola, kelyapti. Qoch. Eshikni och. Mana bu kerak bo'ladi bizga. Sekin o'tamiz. Ana ketdi. Qochdik, ko'rdi. Xola ko'rdi. Va, qoch. Voy, bilet. Birdan kelib qoldi-yu bular. Ikkalasi ham ikki tarafdan kelib qoldi. Bolalar, bitta zo'r yo'l bor. Mana ayiqcha turibdi. Ayiqcha. Shu bular qanday ko'ryapti? Bola o'zi bilan o'zi qanday mavla bo'lib ketyapti bu yoqda? O'zi bilan o'zi qandaydir, qanaqadir ko'rib qolyapti bu. Qanday ko'ryapti bu? Tog'a ham yomon-da, avtomatni ushlab olsa. Yomon otadi-da.